Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimga shunday to'rtburchak turbalar kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qila olasizlar. Bu 11 santimetr, 7,5 santimetr bo'ldi. Uzunlik 4 metr. To'rtburchak turba. Xohlasangiz, to'malak turbalarimiz ham bor. Bularimiz 80 lik diametrda, 80 lik turba. Kabinalar. Tandirning ustuna dimoxod. Lobomiz, obshivkamiz ham, zagotovkamiz tayyor bor. 0,7 lik listdan, 0,9 lik listdan tayyorimiz. Yon tarafda tunikabond xizmatlarimiz ham bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Yurtdoshlar, manzilimizga keladigan bo'lsak, yon tarafimiz Taxta bozor. Taxta bozordan kelishda Changan avtosalonni yonidan o'ng qo'l aynalasizlar. Yon tarafdan keladigan bo'lsangiz, Obulg'ay tarafdan kelasizlar, svetofordan chap aynalasizlar. Yon tarafimizda esa foiz metal. Foiz metal shifer. Kelaverasizlar, kutib qolamiz.